بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حق سبحانه وتعالى حمد سنالر Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salotu salom durudlar. U zotning sahobalariga Allohning roziligi va qiyomatga qadar islom ummati doirasida yashab ahli sunna val jamoaning maslagida davom etgan mu'min musulmonlarga Allohning nusrati, najoti va rahmati bo'lsin. Payg'ambarlar tarixi silsilasi davomida Yusuf alayhissalotu vassalomning qissalari mavzusiga kelib to'xtab, bu mavzuning kirish qismi va Qur'oni Karimda Yusuf surasining ba'zi bir boshlang'ich oyatlarining tafsirlari qissaning boshlang'ich muqaddimasi bilan avval tanishgan edik. Bugun inshaalloh shu muqaddimaning davomini Yusuf surasining qis davomini tafsirlarini ko'rishlikka kirishamiz. Avvalgi suhbatimizda bir oz ishora qilib, voqeaning umumiy holatini eslatib o'tishlikka ijozat berasizlar. Payg'ambarlar silsilasida Yusuf alayhissalotu vassalomning hayotlari Qur'oni Karimda to'la bir sura o'laroq nozil bo'lgan. Boshqa payg'ambarlar Hud alayhissalom Ibrohim alayhissalom, Solih alayhissalomlarning qissalari turli suralarda bir necha bor takror mavzuning siyoqiga ko'ra zikr qilingan bo'lsa, Yusuf alayhissalomning qissalari to'la-to'kis bir suraning o'zida batafsil bayon qilingan. Va mana shu batafsil bayon qilinishlikni suraning boshidayoq, avvalidayoq Alloh subhanahu va taolo minnat qilgan, eslatgan. Alif lam ra, a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadhal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Sadaqallahu al-azim. Alloh subhanahu taolo Qur'oni Karimni bu go'zal surasini ya'ni nozil qilar ekan harflar bilan alif lam ro oddiy ma'nodan uzilgan harflar bilan boshlab tilka ayatul kitabil mubin bu ochiq oydin bo'lgan kitobning oyatlaridir deb degandan keyin inna anzalnahu qur'anan arabiyya biz buni ya'ni bu kitobni arabiy qur'on qildik arabiy tilovat qilinadigan bir kitob qildik. La'allakum taqilun, shoyat aqlilarni ishlatsanglar degandan keyin nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mana biz deydi payg'ambar sallallohu Alloh subhanahu va taolo. Nahnu naqussu qissa qilib beramiz ahsanal qasasni. Eng go'zal qissani aytib beramiz. Bima uhayna ilayka senga vahiy qilgan narsalarimiz da sababidan ya'ni va in kunta min qablihi la minal ghafilin va holanki bu qissani sizga ey Muhammad alayhissalom aytib berishimizdan oldin umuman bexabar edingiz deya Alloh subhanahu va taolo xabarning qimmatbaho bir qissaning xabarini berishda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga minnat qilyapti ya'ni ne'matini eslatyapti xabar Har bir insonning, har bir mujtamo jamiyatning eng qimmatbaho quroli hisoblanadi. Qaysi jamiyat xabarga egalik qilsa, u dunyoni boshqara oladi. Xabardan mosuvo bo'lgan,
bexabar holda turgan jamiyatlar birovlarning boshqarishligiga mahkum bo'lib qoladi. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun ham boshqa bir oyatlarda ham juda ko'p joylarda, masalan deylik, Maryam onamizning tug'ilishida Zakariyo alayhissalotu vassalom bilan boshqalar qalam tashlashib Maryamni kafillikka olish davrlarini zikr qilganda ham biz bu narsalarni senga zikr qilib beryapmiz, vahiy orqali senga xabar beryapmiz. Vaholanki sen bu narsalardan bexabar eding. Ular qalam tashlayotgan paytida, Qur'a tashlayotgan paytida ularning oldida mas eding deya minnat qiladi. Bu minnat Alloh subhanahu va taolo tomonidan bandalarga xabar ne'matining naqadar ulug' ekanligini eslatish siyoqida keltirilgan. Va in kunta min qablihi la minal ghafilin. Bu qissani sizga aytib bermasimizdan oldin siz bexabar holda, g'ofil holda edingiz demoqda. Undan keyin Yusuf alayhissalomni qissalari boshlandi. Yusuf alayhissalom o'z otalariga ko'rgan tushlarini, tush bilan qissaning boshlanishiga kirildi. Va o'sha tushlarini Yusuf alayhissalom o'z otalari Yaqub alayhissalomga aytib beryaptilar. Men deyaptilar, tushimda 11 ta yulduzni menga sajda qilayotganligini, quyosh va oyni ham menga sajda qilayotganligini ko'rdim, dedilar. O'zi oilada Yaqub alayhissalomning 4 ta ayollari bor edi. Bu 4 ayol dan har bittasidan farzandlar ko'rgandilar. Ba'zilarida 6 ta farzand, ba'zisida 2 ta farzand, ba'zisida 4 ta, yana ba'zisida 2 ta mashinga o'xshagan farzandlar bor edi. Jami 12 ta farzand. Rohil degan ayollaridan ko'rgan Binyamin bilan Yusuf alayhissalom alohida bir ayolni bolalari va bularga bo'lgan, ya'ni xususan Yusuf alayhissalomning husullari, zakovatlari farzandlar ichida ajralib turishligi boshqa farzandlarni rashkini keltirardi. Oilada bo'ladigan narsa. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan mashhur hadis bor. Farzandlarga hadiya berishlikda, ularni erkalashlikda bir xil muomala qilishlikka, adolat qilishlikka musulmon odam ma'mur. Chunki farzandlar orasida ham hasad bo'lishi mumkin. Xuddi mana Yusuf alayhissalomning akalari Yusufni hasad qilishardi. Bu tushni oddiy tushmasligini bilgan farosatlik payg'ambar maqomidagi zot Yaqub alayhissalom Yusufning o'zlariga aytayaptilarki, bu tushni akalaringa aytmagin. La taqusus ru'yaka ala ikhwatik. Aka-ukalaringa, birodarlaringa bu tushni aytib yurmagin. Chunki liyaki du laka kayda, senga ular xiyla qilishlari, makr qilishlari mumkin. Sendagi fazil, sendagi boshqalardan ko'ra ajrab turadigan fazilatni ular ko'rolmasligi mumkin va senga xiyla qilib seni yomonlikka duchor qilishlari mumkin. Chunki inna shaytona lil insani aduvun mubin. Chunki inson orasida shayton degan bir alayhi la'na maxluq bor. Bu odamlarning hasadlaridan foydalanib, ularni orasiga fitna, ig'vo uchun vasvas tashab, odamlar o'rtasini buzishligi mumkin deb otalari Yusuf alayhissalomga nasihat qildilar. Endi shu qissaning davomida aka-ukalarining o'zaro o'tirishib maslahatlarini Alloh subhanahu va taolo bayon qilib qissada aytib beradi. Ya'ni bu bilan biz Yaqub alayhissalotu vassalomning oilalaridagi umumiy ruhiyatni gavdalanganini ko'ramiz. Ya'ni Yaqub alayhissalotu vassalomning oilalaridagi ruhiy muhit, ijtimoiy holatning sahnalashtirilgan ko'rinishini ko'ramiz Qur'oni Karimning oyatlarida. Farzandlar yig'ilib bir-birlari bilan gaplashib o'tirishganda aytishyaptiki, biz jamoat bo'lsak, 10 kishi bo'lsak, 10 kishi bo'lib otamiz bizga bir mehr ko'rsatmasa, bizga bir ishonmasa-da, doim Yusufni oldida olib yursa, shu Yusufni agar biz o'rtadan qoldirsak, ya'ni yo uni o'ldirsak yoki biror joyga tashab kelsak, otamizning yuzi bizga qaraydigan bo'ladi. Endi bizga mehr ko'rsata boshlaydi deb maslahat qilishyapti. Shaytonning vasvasiga ular o'rtada shu maslahatga kelishyapti. Ularning oralaridan bittalari
Yusufni o'ldirmasligini balki otamizdan olaylikda oborib quduqqa tashlasak, quduqning atrofidan karvon o'tadi. U karvon suv olaman deb Yusufni oladi, olib ketadi degan ma'noda maslahatni bir joyga qo'yishganini Alloh taolo zikr qilyapti. Avvalgi suhbatimizda bularni gaplashdik. Bu maslahat pishgandan keyin endi maslahatni amalga oshirish bosqichi bor. Ular kelishib, otalarining oldiga kelishib, farzand qaysarligi bilan otalariga qalu ya abana malaka la ta'manna, nimaga san Yusufni bizga ishonmaysan deb otaga otani aybdor qilishlik ruhiyati bilan savol berish bilan boshlashyapti. Ya'ni avvaldan tuzgan rejalarini amalga oshirish uchun otalariga kelib ta'na qilishyapti. Haligi turklarda bir maqol bor, ham suchlu ham kuchlu deydi. Ham o'zi aybdor, aybdor bo'lib turib yana sharmandalik qilyapti. O'zi aybi bor. Inson tabiati shu. Yer yuzida barcha aybdor odamlarga e'tibor bersangiz, o'z aybi haqida boshqa odamlar gapirmasligi uchun darrov sharmandalik o'tishi boshlaydi. Bizning o'zbeklardagi chiroyli maqol, qo'rqoq avval mush ko'tarar degandek. O'zlari aybdor, o'zlari reja tuzishyapti. Rejaga ko'ra Yusuf alayhissalomni otalarining bag'rlaridan yulib olib yo'qotishmoqchi. Lekin kelishib nima deyshyapti? Qalu ya bana malaka la ta'manna. Ey ota, nimaga bizga bu ishonmaysiz? Ala Yusuf, Yusufni bizga qo'shib berib yuborishlikka bizga ishonmaysiz? Va inna lahu lanasihun. Biz unga samimiy bo'lsak, nasihatgo'y bo'lsak, biz ukamiz, biz buni o'zimiz ham himoya qiladigan insonlardan bo'lsak, arsilhu ma'ana g'odan yirta' va yal'ab, biz bilan bu Yusufni qo'yib berib yuboring, biz borib qo'y boqib birga aylantirib kelamiz, biz bilan borib aylanadi, o'ynaydi. Va inna lahu lahafizun, va holanki biz buni muhofaza qilishlikka kuchimiz yetadigan bir jamoat bo'lsak, deya Yusuf alayhissalomning otalarini qo'lidan yulib olishmoqchi rejani davomida. Shunda Yaqub alayhissalom o'zlari qadari ilohiyni joriy ekanligiga iymon keltirgan zot farzandlarning bu gaplarida va oiladagi o'zi muhitga ko'ra u farzandlar Yusuf alayhissalomni ko'ra olmasliklarini bilgan zot qola inni la yahzunani an tadhabu bihi va akhafu an ya'kulahu dhi'bu va antum anhu ghafilun deb javob beryaptilar. Bu Yusufni olib ketsanglar va uni sizlar obargan joyinglarda bir bo'ri yeb ketib qoladigan bo'lsa, keyin sizlar uni bo'ri yeb ketgan paytida undan g'ofil qolib ketadigan bo'lsanglar, la yahzununi, bu meni juda ham mahzun qiladi, meni xafalikka, qayg'uga soladi deb Yusufni bermaslikka bahona aytyaptilar. Lekin qadar Yusuf alayhissalomni baribir Yaqub alayhissalom bag'ridan olish kerak. Qadar joriy bo'lgan paytida insonlarning tadbirlari ishlamay qoladi. Qadar agar joriy bo'ladigan bo'lsa, har qanday tadbir qadar oldida ojiz ekanligini ko'rsatadi. Farzandlar baribir qattiq turib olishdi. Qalu la in akalahu dhi'bu va nahnu usbatun inna idhal la khosirun. Agar biz bilan Yusufni berib yuborsangiz, borsagu bo'ri buni yeb ketadigan bo'lsa, biz qanaqa odam bo'ldik? Biz bir jamoat bo'lsak, bizga ishonmaysizmi? Juda ham biz zarar kunanda zarar ko'radigan ojiz odam ekanmizda, sizni farzandingiz bo'lib turib deb otaning nozik joyini qitiqlashga tushishdi. Xullas Yaqub alayhissalomning bag'rlaridan Yusuf alayhissalomni olishdi va olib borib ular maslahat bilan bir quduqqa Yusuf alayhissalomni tashlashdi. Yusuf alayhissalom quduqqa tushgan paytlarida endi Yusuf alayhissalotu vassalomni himoya qiladigan hech kim qolgani yo'q. Ya'ni dunyo sabablarining ichida Yusuf alayhissalomga o'z qo'lini cho'zadigan hech kim qolgani yo'q. Vaholanki o'zlarining akalari quduqqa tashab turibdi. Qo'yavering dushman, boshqa begonani qo'yavering. O'zini akasidan, o'zini jigar go'shasidan, ota bir aka ukalaridan
Kudukka taşlanışlık vakiyesini korup durdu. Kanak ulardan yordam soraydı. Hiç kim yok. Bendenin yeryüzü de, dünya hayatı da hiçbir faydası tegişlikke imkaniyet kalmayan peyti de Allah subhanahu wa ta'ala'nın kaderi ilahisi işke çüp uşa insange Allah uzunin deldesini bir işi başlaydı. Madam ki Allah ki suyengen zat bu se. Ve avhayna ileyhi letunabbiennehum bi emrihim hâze ve hum la yeş'ulûn. Biz kudukka şükütiyetken Yusuf'ke vahiy kıldık. Yusuf aleyhisselam kudukka çüyepken peytlerde peygamber buldular. Karayın. İnsanlar dünya hayatı da kandaydı bir mertebeden çüyüp gitiyetken peyti de çükürlükü çüşmesliği gerek. Belki uşa mertebeden çüyetken peyti de Allah nazlıda makamı kütürleyipken buluşu mümkün. Yusuf kudukka çüyüp gitiyetken peytlerde de peygamber buldular. Biz onge vahiy kıldık. لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ Aka ukalaringiz hali bir kun kelib, sizni oldingizda tiz cho'kishadi va ularga siz bu qilgan ishlarini xabarini berasiz, bular sizni xabar berayotganingizda Yusuf ekanligingizni sezishmaydi ham deb Alloh subhanahu va taolo qiyinchilikda turgan Yusuf alayhissalomni birinchidan payg'ambar qilib sayladi, ikkinchidan u kishining og'ir ahvolda ko'ngillarini ko'tardi. Qo'rqmang, mahzun bo'lmang, tushkunlikka tushmang, siz payg'ambar bo'ldingiz. Siz bu hodisalardan keyin inshaalloh kelajakda bu ishning hikmati o'laroq bir maqom martaba topasiz dedi. Oldingi suhbatimiz qisqacha shu joygacha kelgan edi. Endi farzandlar Yaqub alayhissalomdan ikkinchi bosqichda Yusuf alayhissalomni oborib quduqqa tashashganlaridan keyin rejalarini amalga oshirib bo'lishganlaridan so'ng endi maqsadlarini bekitishlik uchun yana borib otalariga bo'lgan hodisani o'zlari tuzgan sahna ko'rinishi orqali aytishlari kerak. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va ja'u abahum aysha ay yabkun. Farzandlar qilar ishni qilib qo'yib, Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlaganlaridan keyin otalarining oldiga kech kirgan paytida yig'lagan hollarida borishdi. Yig'lab borishdi. Har bir ko'z yosh o'sha yig'layotgan odamning haqiqat ustida ekanligini ifoda qilmaydi, bildirmaydi. Odamlar yig'lab turib yolg'on gapirishlari mumkin. Odamlar ko'z yosh bilan aldashlari mumkin. Odamlar ko'z yoshni insonlarning rahmini keltirishlik uchungina qo'llashlari ham mumkin bo'ladi. Shuning uchun har bir ko'z yoshga aldanmaslik kerak. Farzandlar Yaqub alayhissalomning oldilariga borishayotgan paytida Yusufni quduqqa tashlashib yig'lagan holda Yaqub alayhissalomning oldilariga borishdi. Va qalu ya abana inna zahabna nastabiqu va tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'bu va ma anta bimu'minin lana walau kunna sodiqin. Sadaqallohul azim. Shunday deydi. Ey otajon, ey otamiz. Biz Yusufni narsalarimiz oldida qoldirib, o'zimiz quvlashmachoq o'ynab ketsak, uni bo'ri yeb qo'yibdi. Agar rostgo'y bo'lsak ham, siz bizga ishonmaysiz, deyishdi. Sahnalashtirilgan rejani qarang. Yusuf alayhissalomni quduqqa tashab kelgan jinoyatchilar Yaqub alayhissalomning oldilariga kelishib, Yaqub alayhissalom o'zlari sezmagan holda bularga aytgan gapni bahona sifatida o'zingiz aytdingiz u bo'ri yeb ketadi deb. Xuddi shunaqa bo'ldi-ya otajon deb Yaqub alayhissalomni aldashyapti. Ey otajon, Yusufni obordik, narsalarimiz oldida poylab tur deb biz quvlashmachoq o'ynab ketib qopmiz uzoqroqqa. Qaytib kelsak, Yusufni bo'ri yeb ketibdi-da. O'zingiz aytdingiz u sal olib ketyapgan paytimizda bo'ri yeb qitib qolishi mumkin deyodingiz. Xuddi siz aytganday bo'ldi-ya, deyishyapti. Ajoyibligini qarang. Ko'zida yosh bilan kelgan va o'zining rejasini amalga oshirish uchun aldashi kerak bo'lgan odamning fikridan foydalanib, uning bahonasini o'ziga ishlatib
to'qiyotgan odamlarni xiylasini qarang. Surani boshida fayakiduna kayda, sizga ey Yusuf akalaringiz xiyla ishlatishi mumkin. Ya'ni makr qilishlari mumkin deb buni ham Yusuf alayhissalomning dadalari Yaqub alayhissalom aytgandilar. Xuddi shunday bo'ldi, makr qilishdi. Makrni ham ajoyibligini qarang. Yaqub alayhissalomdan Yusufni so'rashgan paytida, "Yo, bermayman sizlarga. Bo'ri yeb ketib qolishi mumkin. Sizlar bunga g'ofil qolib ketasizlar" degan gaplarining o'zini ishlatishib, "Ota aytganingizdek bo'ldi-ya, bo'ri yeb ketib qoldi" deyishdi. Va bu gap bilan kifoyalanishmadi. Ular Yaqub alayhissalomni bu gapni o'zi bilan ishonmasliklarini bilganlari uchun qo'llarida boshqa bir narsa ham ko'tarib kelishgan edi. وجاءوا على قميصه بدم كذب qo'llarida yolg'on qon bilan bo'yalgan ko'ylak bor edi. Uni olib kelishdi. Mana ota, mana Yusufning kiyimlari, bu o'sha Yusufning qoni deb ko'ylakni ko'rsatishdi. Aytgan rejalari, aytgan gaplarini isboti o'laroq ashyoviy dalil ham keltirishdi. Qo'shtirnoq ichida. Nimaymish? Kiyimlarini qonga botirilgan kiyimlarini ko'rsatishib, mana Yusufni yeb ketgani to'g'risidagi ko'ylaklar qolib ketgan va bu ko'ylaklarni sizga dalil sifatida olib keldik deyishdi. Alloh taolo nihoyatda go'zal uslubda hodisani bizga aytib beryapti. وجاءوا على قميصه بدم كذب Yusufning ko'ylagini yolg'on qon bilan bo'yagan holda olib kelishdi. Qola Yaqub alayhissalom payg'ambar, u zot farosatli inson. Kiyimni ko'rganlaridan keyin holatni ko'rib, farzandlarining Yaqub alayhissalomga nisbatan qandaydir o'yin o'ynayotganligini sezganlari uchun ham aytibdilarki, qola bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil wallohul musta'anu ala ma tasifun deyaptilar. Balki, ya'ni sizlar Yusufni bo'ri yeb ketdi deyapsizlar. Yeb ketdi deyapganinglar rost emas. Balki deb bal idrob ma'nosida o'zidan avvalgi kelgan voqeani inkori uchun keladi. Uning ziddini uchun keltiradi. Yo'q, Yusuf o'lmagan. Yusuf o'lmagan. Balki savvalat lakum anfusukum amro. Bir ishni nafsinglar sizlarga chiroyli ko'rsatyapti, xolos. Fasabrun jamil. Bu vaziyatda mening vazifam go'zal sabr qilishlikdir. Inson go'zal sabr qilgan paytida musibatning ilk zarbasiga qanday munosabat bildirishligi bilan uning sabrining go'zal yoki go'zal emasligini bilish mumkin. Agar bir insonning boshiga musibat kelsa, u musibatga yig'lab, boshini, sochini yulib, yoqasini vayron qilib, jizg'anak bo'lib, unga sakrab, bunga baqirib, oxiri chidamasdan, kuchi yetmasdan jim bo'lib, endi sabr desa, bu sabr sabrin jamil bo'lmaydi. Go'zal sabr deb hisoblanmaydi buni. Go'zal sabr qanday bo'ladi? Go'zal sabr musibatni, ya'ni farzandlar Yusuf alayhissalomga nimadir ish qilib kelishdi. Lekin o'lmagani aniq, kiyimdan ko'rib turibdilar, qon Yusufni qoni emas. Va shuning uchun aytayaptilarki, bal savvalat lakum anfusukum. Sizlarning o'zingizlarni nafsinglar o'zingizlarga bir ishni go'zal qilib ko'rsatyapti. Bal savvalat lakum anfusukum amro. Bir ishni go'zal qilib ko'rsatyapti. Fasabrun jamil. Bu musibat tushgan zahoti mening vazifam nima? Fasabrun jamil. Go'zal sabr qilishlik. Go'zal sabr qilgan odam musibatning ilk zarbasida yoq Alloh subhanahu va taologa qaytishi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan mashhur rivoyat hadislarda bor. Musibat kelgan paytida as-sabru inda sodmatil ula deganlar. Sabr musibatning ilk zarbasida bilinadi deganlar. Inson ilk musibatning zarbasi kelgan paytida inna lillahi va inna ilayhi roji'un desa, biz hammamiz Allohnikimiz va Allohga qaytamiz deb Allohni o'ziga murojaat qilsa, bu eng go'zal sabr hisoblanadi. Shuni ham ishora qilib Yaqub alayhissalom
sabri jamil qiladigan odamning murojaat qiladigan zoti faqatgina Alloh ekanligini eslatib, Wallohul musta'anu ala ma tasifun. Sizlar sifatlayotgan narsadan, ya'ni sizlar aytib berayotgan hikoyaning yomonligidan Allohning o'zidangina yordam so'raladi deb murojaat qilinadigan musibat paytida yuzlanadigan zot faqat Alloh ekanligini eslatyaptilar. Mana bu payg'ambarlarning maslagi. Qur'oni Karimning har bir jumlasi, har bir kalimalarning o'rnashuv joyi ilohiy kalimalar, ilohiy bir vahiy ekanligini har ma'noda, har doim insonga sezdirib turadi. Bu o'rinda ham sabru jamilning ortidan Wallohul musta'anu ala ma tasifun kalimasining kelishligi oyatni o'ta daqiq va juda ham katta ibratlarni o'z ichiga olganligini ifodalaydi. Demak, sabr qilishlik, musibat kelgan zahoti sabrga bosh urishlik va sabr qilayotgan zot faqat Allohni o'zidangina yordam so'rashligi bu eng go'zal sabrlardan hisoblanadi ekan. Yusuf alayhisalom quduqda yotibdilar. Payg'ambar bo'lganlar quduqni ichida o'tiribdilar. Allohning qadariga taslim bo'lgan holda endi nima hodisa bo'ladi? Kutib o'tiribdilar. Alloh subhanahu taolo u zotga vahiy nozil qilib qo'ydi. Xotirjam bo'ling. Siz quduqda qolib ketadigan zot emassiz. Siz quduqdan chiqasiz. Kelajakda bu akalaringizni qilgan ishlarini o'zlariga aytib berasiz hali. Degan vahiyni nozil qilib qo'ygan. Yusuf alayhisalom quduqda o'tiribdilar. Endi nima bo'ldi? Vaja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Qala ya bushra hada gulam va asarruhu bida'a. Wallohu alimun bima ya'malun. Va yo'lovchilar kelib quduqqa suvchilarini yubordilar. U suvchi keldi-da chelagini tashladi quduqqa. Va qarasa Yusuf alayhissalom o'tiribdilar. Bir bola, nihoyatda xush suratlik yosh go'dak, ya'ni bola, balog'atga yetmagan 8-9 yoshlik bola o'tiribdi. Suyunchi beringlar. Hada g'ulam dedi. Mana bir bola o'tiribdi bu yerda dedi. O'sha davr, o'sha insoniyatning tarixidagi o'sha jamiyatda quldorlik tuzumi avj olgan. Ko'chadan bir bolani topib olsa, na otasi bor, na onasi bor, hech kimi yo'q, atrofchikida hech kim bo'lmasa, demak bu topilma hisoblangan. Va uni olib oborib karvonchilar, savdogarlarni ishi sotish. Savdogar insonda sotmaydigan narsa bo'lmaydi. Darrov ular g'ulam bir quduqdan bola topib olishib xursand bo'lishyapti. Ya bushro hada g'ulam, oy suyunchi beringlar, bola topib oldim deyapti. Bola endi ko'rinishidan nihoyatda xush surat bola. Har qanday bozorga olib chiqilsa katta narxga ketadi. Savdogar ko'rgan narsasini pul bilan o'lchashni fikrida yuradigan insonlar bo'ladi. Har qanday vaziyatda pulni hisoblab ko'radi. Yusuf alayhissalom topib olyapti. Hada g'ulam, suyunchi beringlar, bola topib oldik deyishyapti. Va asarruhu bida'a, o'zlarini savdo mollarining ichiga berkitib qo'yishyapti. Zotan Alloh ularning nima qilayotganini biluvchi zot. Hali yuqorida aytganimizdek, Allohning chizgan qadari bor. O'sha qadarga ular xizmat qilyapti asli savdogarlar. Uni bilishmayapti. Va holanki Wallohu alimun bima ya'malun. Alloh subhanahu va taolo ularning nima ish qilayotganini bilib o'tiribdi. Bilib turadigan zot. Ular g'ulam topib oldik, bola topib oldik deb o'zlarining sotadigan savdo mollarining ichiga Yusuf alayhissalomni, ya'ni go'dakni berkitib qo'yishdi. Alloh subhanahu va taolo ularning qilayotgan ishlarini bilib turgan zotdir. وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ دَرَاهِمَ مَعْدُودَتٍ وَكَانُوا ف۪يهِ مِنَ الزَّهِد۪ينَ Ve ular imkaniyet tuğulgen zahatı, birinci haridar kegen zahatı, topvalingen pul, topvalingen bolanı, ota arzan bir narxga sotib olishdi.
Baxsin darohima ma'duda. Bir sanoqlik dirhamlarga sotib olishdi. Ular unga qiziqmagan ham edilar. Ya'ni bu yerda qiziqmagan ham edilar degan ma'nosi ham bor va u to'g'risida juda ham arzon bahoga sotib oldilar. Juda past ketdilar ma'nosi ham bor. Yusuf alayhissalomni topib olishdi. Topib olgandan keyin uni sotib olishgani yo'q, ustiga foyda qo'yishni rejasi yo'q. Yusuf alayhissalomni quduqdan topib olishdimi? Har qanday narxga sotib olishsa u foyda u. Sotgan pullari foyda, chunki unga xarajat ham qilishgani yo'q, biroq pulga sotib olishgani yo'q. Birinchi xaridorga ma'lum bir adad ozgina pulga sotib olishdi. Va kanu fihi minazahidin. Yusuf alayhissalom to'g'risida, bu bola to'g'risida savdogarlar juda past ketishdi. Mashhur bir mutasavvif ulamolarimizdan birlari shu hodisani zikr qilib aytadilarki, Yusuf alayhissalomni sotib uning puliga nima oldi ekan bu savdogarlar deganlar. Ya'ni Yusuf alayhissalom bebaho zotlar. Payg'ambarning o'g'li payg'ambar, otalari, bobolari Ibrohim alayhissalotu vassalomga yetib boradigan nasab o'ta toza bo'lgan zot. Undan tashqari kelajakda payg'ambar bo'ladigan zotni sotib olishdi arzon puliga. U inson bir savdogar odam bir narsani sotsa, sotgan narsasining evaziga yaxshisini olish kerak. Lekin Yusufni sotib, Yusufdan yaxshi narsa topib nima olishdi ekan? Deb ajoyib bir tasavvuf savollaridan birini berganlar. Haqiqatda buni hikmatlardan yana birini aytishadi ulamolarimiz. Bir odam umrida asal yemagan ekan. Umrida asal yemay bozorga tushsa asal sotishyapti. Bu nima desa asal sotyapsizlarmi? Ha, sotyapmiz. Tatib ko'rsam maylimi? Ha, tatib ko'ring. Qo'liga bir tatib ko'rsa asal, o'ta shirin narsa. Shuni sotyapsizlarmi? Ha, sotyapmiz. Ha, buni sotib bundan ham shirin narsa olasizlarmi? Bundan shirin narsa bo'ladimi? Deb kulgan ekan. Xuddi shunsin kerak. Yusuf alayhissalomni sotib olishi savdogarlar nima foyda qildi? Sotib olgan odam har qanday vaziyatda foydada. Lekin sotgan odam nima foyda qildi? Hech foyda qilgani yo'q. Yusuf alayhissalomni sotib oldi. Undan tashqari savdogarlar quduqdan topib olgan bolani egasi chiqib qolishdan ham qo'rqishgan. Chunki topib olingan bola tezda birinchi xaridorga sotib yo'lda davom etish kerak. Egasi chiqib qolsa, o'sha puldan ham qurib qolishadi ular. Demak, o'sha ma'noda Yusuf alayhissalomni sotib olishdi. Aslida esa vallohu alimun bima ya'malun. Ular qilayotgan ishni Alloh bilib turgan zot. Zotan bu qadar Allohning tuzgan rejasi bo'yicha, chizgan qadar qazosi bo'yicha joriy bo'layotgan ish. Va qala allazi ishtarohu min misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Va uni Misrda sotib olgan odam o'z xotiniga uni yaxshilab joylashtir. Shoyat bizga manfaat bersa yoki bola qilib olsak dedi. Yusuf alayhissalomni Misrning zodagonlaridan, ya'ni bu bosh vazir, Misrning bosh maslahatchisi, podshoning o'ng qo'l maslahatchisi, vaziri Yusuf alayhissalom sotib olgan edi. Buni rivoyatlarda tafsir ulamolarimizda keltirishicha, aslida Yusuf alayhissalomni quduqdan chiqarib olishgan paytlarida aka ukalar uzoqroqda turishib, Yusufni kim olib ketishligi, olgandan keyin buni umuman Kanon yurtiga qaytib kelmasligini ta'minlashlik uchun karvonning kelishini kutishgan edi. Karvon kelib, Yusuf alayhissalomni chiqarishib, endi buni o'zimizga olamiz, sotamiz deb turgan paytlarida akalar kelib, bu bizni narsamiz, bizni qulimiz deyishdi va akalar bu Yusuf alayhissalomni ozgina puliga sotishib, shart qo'yishdiki, Misrga sotib olasan. Misr o'sha
Kanaonga kelmasa bo'ldi, Misrga olib ketasizlar deb karvon boshilariga shart qo'ygan. Va ular Misrga olib kelishib, kim ochdi savdosida bozorda juda katta narxga sotishgan karvon egalari. Juda ham katta narxga sotishgan va bu katta narxni ham hattoki Yusuf alayhissalomning qadri sifatida belgilashlik noto'g'ri. Hali aytganimizdek, Yusuf alayhissalom bebaho zot bo'lganlar. Sotib olgan Misrni bosh vaziri Yusuf alayhissalomni uylariga olib kelib, u farzand ko'rmagan ayoli bilan birga oilasida bu Yusufni, ya'ni bu sotib olingan, bozordan sotib olingan g'ulamni ayoliga aytayaptiki, akrimi mathwahu. Buni yotadigan joyini chiroyli qilib bergin, asa ayyan fa'ana. Shoyat bu bolaning ko'zida, bu bolaning yuzida, bu bolaning peshonasida katta bir narsa borga o'xshab ko'rinyapti. Ya'ni qadarida, taqdirida ulug' bir ishlar borga o'xshab ko'rinyapti. Shoyat bizga manfaat keltirsa bu bola. Avnattaxizahu valada. Yoki farzandimiz yo'q, balki bu bolani o'zimizga bola qilib olarmiz, dedi. Va kazalika makkanna li Yusufa fil ardi ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله سبحانه وتعالى يوسف عليه السلام hayotlaridagi qadar chizgisida quduqdan chiqarib karvonda Misrga olib kelib Misrni bosh vazirini sotib olishligini qadari ilohiyga ta'minlab va Yusuf alayhi salomni cho'lda, vodiylarda, daralarda qo'y boqib yuradigan xonadondan chiqarib, bir cho'ponning oilasidan chiqarib olib, Misrdagi poytaxt juda katta rivojlangan shaharning bosh vazirining uyida eng chiroyli to'shakka o'tkazib qo'ydi. Bu qadar. Alloh subhanahu va taolo iroda qilsa har qanday ish o'z izmida joriy bo'ladi. Agar Alloh subhanahu va taolo iroda qilmasa, har qanday ish o'z nuqtasida to'xtab turaveradi. Qarang, Yusuf alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Quduqqa tashlab yo'qotmoqchi bo'lishdi. Ha, ular Yusuf alayhissalomning ustida tuzgan rejalari bir aylanib Yusuf alayhissalomning foydasiga ishlab ketdi. Cho'ponning xonadonidan chiqib shahardagi podshohning bosh vazirining uyida eng go'zal makonda o'tiribdilar. Buni Alloh subhanahu va taolo eslatib, va kazalika makkanna li Yusufa fil ard. Mana shundoq biz unga ajoyib bir joyni makon qilib berdik. Wa linuallimahu min ta'wilil ahadith. Va unga payg'ambarlarga beriladigan mo'jizalar qatoridagi mo'jiza sifatida hadislarni, ya'ni tushlarning ta'birini ta'lim qilib berdik, deydi Alloh taolo. Bu ne'matni eslatgandan keyin qadarga iymon keltirishimiz kerak bo'lgan nuqtaga ishora qilib, "Vallohu g'olibun ala amrihi, valakinna aktaron nasi la ya'lamun", dedi. Allah her bir işte özü galip zattır. Lekin insanların köpü bunu bilmeydi. Adamlarının köpçiliği bilmeydi. Lekin adamlar bilen gepleşseyiz bilmeymen degen adamını tapalmayız. Ben bilmeymen degen yok. Hemme bilavan. Pulum kem degen adam var. Ailem kem degen adam var. İşim kem degen adam var. Aklım kem degen adam yok. Har qanday sohada men bilmayman degan odamni ham topolmaysiz. Lekin Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Vallohu g'olibun ala amrihi, valakinna aktaron nasi la ya'lamun deyapti. Alloh taolo o'zining ishlarida g'olib zotdir. Bandalar tadbir qilib Yusufni quduqqa tashlashni iroda qilishdi, yo'qotishni xohlashdi. Alloh subhanahu va taolo bu Yusuf alayhissalomni payg'ambar qilib sayladi. Quduqqa tushgan paytlarida maqomlarini ko'tardi. Uni yo'qotishmoqchi bo'lgan paytida Misrning bosh vazirining uyiga joylashtirib qo'ydi. Va unga payg'ambarlarga beriladigan mo'jiza sifatida tush ta'birini ta'lim berib qo'ydi. Va orqasidan o'zining g'olib zot ekanligini
eslatib qo'ydi. Bu g'olibiyatni qadar chizgisida tasodiflarning ichida tasodiflar bo'lmasligi bilan ta'bir berish kerak. Faras qiling, quduqda katta bir cho'l bo'lsa, quduqda Yusuf alayhissalom o'tirgan paytida karvon qanaqa qilib kelib qoldi quduqni oldiga. Qadar bilan keldi. Vallohu g'olibun ala amrihi. Alloh o'zining ishlarida g'olib zotligi uchun karvonni bu yerga keltirdi. Ko'rmay o'tib ketib qolsa bo'lardi-yu. Yo'q, ko'rish kerak. Nimaga? Vallohu g'olibun ala amrihi. Alloh taolo o'zining ishlarida g'olib zotdir. Va buni olishib egasiga berib, o'sha Kanon qishloqlaridan kelib qolgan bola bo'lsa kerak deb joyini qidirib turib, Yaqub alayhissalomga olib bersa bo'lardi. 2 qadam joyida. Ertalab chiqib ketib, qo'ylarni aylantirib kechqurun boradigan joyida. Yarim kecha, yarim kun bilan Yusuf alayhissalomning asli qayerdan kelganligini topsa bo'lardi. Yo'q, ularni ham qalblariga savdogarlik vasvasasini solib, Yusuf alayhissalomni sotishlik vasvasasi bilan sottirtirdi. Nimaga? Vallohu g'olibun ala amrihi. Alloh taolo qiladigan ishlarda g'olib zotdir. Bu Yusuf alayhissalom qissalarida sizni bizlarga juda katta iymoniy sabot beradi. Bu yuqorida biz suhbatni boshida avvalgi suhbatimizda aytganimizdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga kelayotgan vahiylarga iymon keltirishlik to'xtab qolgan davrlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ham moddiy, ham ma'naviy, ham siyosiy, ham ijtimoiy ma'noda qo'llab-quvvatlab turgan zot, Hadija onamiz bilan Abu Tolibning vafot etgan yillari musulmonlar o'ta zulm ko'rib, endi islomga qo'shilish u yoqda tursin, Miroj voqeasidan keyin musulmonlar ichidan murtad bo'lib ketayotgan paytda nozil bo'lgan sura. Tasavvur qilyapsizmi, suraning ruhiyati qanaqa darajada payg'ambarimizga dalda bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam va u zotning atroflarida turgan sahobalariga qanchalik dalda bo'lganligini tasavvur qilyapsizmi? Buni tasavvur qilish kerak. Vallohu g'olibun ala amrihi. Ey Muhammad alayhi salom, Alloh o'zining ishlarida g'olib zotdir. Tushkunlikka tushmang, xafa bo'lmang. Siz qilayotgan, siz boshlagan yo'l bizning nazoratimizda turibdi. Bizning qadarimizning chizgisida turibdi. Siz tushkunlikka tushmang. Siz bizning qadarimizga iymon keltirishlik bilan, iymondagi sabot bilan albatta yengib chiqasiz. Tarixda Yusufning qissasi bunga misol deb payg'ambar alayhissalot va sallamga dalda beryapti. Va u zotning atrofidagi mu'minlarga dalda beryapti. Qiyomatga qadar dushmandan zarba ko'rib, bu zarbaning qarshisida unga javob qaytara olmay qolgan mu'min musulmonlarga bu darsni beryapti. Ey mu'minlar, ey musulmonlar, tushkunlikka tushmang. Alloh o'zining qadarida g'olib zotdir. Alloh subhanahu va taolo yer yuzini yaratib, bandalarni yaratib, ularning taqdirlarini joriy qilishlikda, o'ziga iymon keltirgan zotlarni zoyi qilmaslikda g'olib zotdir. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Lekin ko'p insonlar buni bilishmaydi. Allohga iymon keltirmagan insonlarning ko'pchiligi buni bilmaydi. Qadari ilohiyga iymon keltirish, Allohning o'zigagina suyanishlik kerakligiga ko'pchilik ishonmaydi. Mana bu daldalarni Yusuf surasida Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga va u zotning atrofidagi ojiz bo'lib turgan, mazlum bo'lib turgan musulmonlarga va qiyomatga qadar bu mazlumiyatni boshidan o'tkazayotgan musulmon ummatga aytibdi. Qur'oni Karim vahiylari orqali yetkazibdi. ولما بلغ اشده اتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين voyaga yetgan vaqtida unga hukmni va ilmni berdik. Go'zal ish qiluvchilarni mana shunday mukofotlaymiz deb Alloh subhanahu va taolo Yusuf alayhissalomning balog'atga yetganlarini bir qancha muddat o'tib ketgan hodisalarni tashlab o'tib, o'ta go'zal surat bilan Yusuf alayhissalomning balog'atga yetganlarini,
va balog'atga yetganlaridan keyin u zotga hukm va ilm berilganligini eslatyapti. Va kazalika najzil muhsinin. Va bu qisqa oyat bilan Allohni ko'rib turgandek ibodat qiladigan zotlarni biz mana shunday mukofotlaymiz deb Yusuf alayhissalom shu go'daklik paytidan balog'atga yetkungacha bo'lgan davrlarida ihson sifatiga ega zot bo'lib katta bo'lganliklarini Alloh subhanahu taolo oyatda eslatyapti. Demak, saroyda katta bo'lyaptilar. Muhsin sifati bilan katta bo'lyaptilar. Atrofdagi hammaning muhabbatini qozonyaptilar. U zot hukm va ilmga, ta'vil al-ahodisga va juda ko'p narsalarga ega bo'lyaptilar. Odamlar hammasi bu zotga havas qiladigan bo'lib qolyapti. Va kazalika najzil muhsinin. Mana shunday sifatli zotlarni biz, ya'ni muhsin sifatiga ega bo'lgan zotlarni mana shundoq mukofotlaymiz, deyapti. Demak, sabr ortidan mukofotlar bor. Shukr ortidan mukofotlar bor. Iymonning zoyi bo'lmasligi ortidan mukofotlar bor. Allohning qadariga iymon keltirishlikda mukofotlar bor. Allohning qadariga rozi bo'lishlikda mukofotlar bor ekan. Musibat kelgan paytida Allohning o'zidangina yordam so'rashlikda mukofotlar bor ekan. Bu sifatlar bilan katta bo'lgan Yusuf alayhissalotu vassalomni Alloh subhanahu va taolo kichik bir chizgilar bilan hayotlarini, ya'ni go'daklik holatdan balog'atga yetkungacha bo'lgan hayotlarini sifatlab va kazalika najzil muhsinin deb ibrat sifatida ko'rsatyapti. Xuddi shuningdek, ya'ni Yusufni biz mana shunday ilm bilan, mana shunday hukm bilan mukofotladik. Yusufni cho'ponning uyidan olib kelib, saroyda bosh vazirning uyidagi ko'rkam hayotga o'tkazib qo'ydik. Yusufni akalari uni quduqqa tashlagan paytida biz uni payg'ambar qilib saylab qo'ydik. Unga ta'vil al-ahodisni, tush ta'birlarini ta'lim berdik va unga ilm va hikmatni berdik va biz mana shunday ihson sifatiga ega bo'lgan zotlarni shundoq qilib mukofotlaymiz, deyapti. Musulmon ummatiga bu ham juda katta dars bo'lish kerak. Yana qaytaramiz, oyati karimalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning og'ir kunlarida nozil bo'lgan. Payg'ambar alayhissalomning siyratlarida omul huzun nomi bilan, ya'ni xafalik yillari, qayg'uli sanalarda nozil bo'lyapti. Yana qaytaramiz, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning atroflaridagi musulmonlar ko'paymay qolgan davr. Kofirlar endi bir qadam qoldi musulmonlarni tamoman yo'q qilib yuboramiz deb turgan payt. Miroj voqeasidan keyin bir qancha musulmonlar iymonida shak bo'lgan, iymon keltirdik deb iymoni sobit bo'lmagan bir qancha musulmonlar orqaga qaytib murtad bo'lib ketgan davr. Biror dona musulmon qo'shilmay, endi musulmonlarning doirasi kengaymay qolib, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga noumidlik sabablari ko'rinib qolgan davr. Ustiga ustak, ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy, ma'naviy yordam berib turgan ikkita katta bir insonni yo'qotgan davrlarida bu oyatlar nozil bo'lyapti. Ey Muhammad alayhissalom, siz va atrofingizdagi musulmonlar, mu'minlar, agar iymoningizda sobit bo'lsanglar, agar sizlar muhsin sifatiga ega bo'lsanglar, agar kelayotgan musibatlarga sabr qilsanglar, agar sabr ortidan faqat mangagina iltijo qiladigan bo'lsanglar, va kazalika najzil muhsinin, deyapti. Mana shundoq qilib biz insonlarni, ya'ni muhsin sifati bor insonlarni mukofotlaymiz, deyapti. Va buning natijasi o'laroq har qanday vaziyatda vallohu g'olibun ala amrihi, valakinna aktaran nasi la ya'lamun, deyapti. Alloh taolo o'zining ishlarida g'olib zotdir. Allohning aytganini qilish bilan bu musibatlardan, bu qiyinchiliklardan chiqib ketishinglar mumkin. Sizlar Allohning buyruqlariga teskari yurishlik bilan yana musibatga kirasizlar. Agar Allohning buyruqlariga ergashadigan bo'lsanglar, sizlarni albatta Alloh taolo iymoningizni zoyi qilmaydi degan ishoralarni qilyapti. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu shu ma'nolarda ajoyib bir gapni gapirganlar. Aytganlarki, nahnu qawmun a'azzana Allohu bil islam. Biz shunday bir qavmmizki, bizni Alloh taolo islom bilan aziz qildi. Islomga iymon keltirdik, iymon shari bilan sharaflandik,
Allohning buyruqlariga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilish bilan aziz bo'ldik. Agar biz islomga amal qilmasak, yana Alloh bizni xorlab qo'yadi deganlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu oddiy bir savdogar inson bo'lganlar. Insoniyat tarixida savdogar sifatida o'tgan milliard milliard insonlar bor. Lekin ularning islom bilan sharaflanmaganliklari uchun Abu Bakr Siddiq bo'lib tanilmagan. Mana Yusuf alayhissalomni sotib olgan odamlar ham savdogar. Lekin uni tanimaymiz kimligini. Bilmaymiz. Nimaga? Ular islom bilan sharaflanmaganliklari uchun ularni insoniyat tarixi bilmaydi. Bilal radhiyallohu anhu qul bo'lganlar. Oilalari yo'q. Cho'ntaklarida, kassalarida biror tiyin pul yo'q. Na uylari, na oilalari, na farzand bola-chaqalari, hech narsalari yo'q. Dunyoda Bilal ibn Raboh sifatida tanilishlik uchun hech bir sabablari yo'q. Iymon keltirdilar. Iymon keltirganlaridan keyin qattiq musibatlarga, qattiq imtihonlarga duchor bo'ldilar. Sabr qildilar. Iymondan voz kechmadilar. Bugun milliard milliard musulmonlar o'zlarining o'g'illarini Bilolga o'xshasin deb Bilol deb nomlamoqdalar. Bu izzatni, bu sharafni, bu makonatni islom bilan, iymon bilan topdilar. Vallohu g'olibun ala amrihi, valakin aktaron nasi la ya'lamun. Alloh taolo o'zining ishlarida g'olib zotdir, lekin insonlarning ko'plari buni bilishmaydi. Yusuf alayhissalom balog'atga yetdilar. Balog'atga yetgan yoshligida ko'rkam bo'lgan yosh bola katta bo'lganda o'ktam sifatida yetishib ajoyib inson sifatida balog'atga yetdilar. Endi saroyning holatlari, saroydagi ijtimoiy vaziyatlar, saroy odamlarining maishatga botishlik oqibatidagi hodisalarni ajoyib bir suratda Alloh subhanahu va taolo bizga ko'rsatadi. Saroydagi hodisalar to'g'risida endi inshaalloh kelajakda gaplashsak yaxshi ekan, chunki hozir suhbatimiz bir soat bo'pti. Saroy hodisalariga kirib ketsak, Yusuf alayhissalotu vassalomning saroydagi voqealariga hozir suhbatni kirsak, ancha cho'zilib ketib qoladi. Inshaalloh Alloh nasib qilsa, kelayotgan dushanba kunlarida suhbatni davom ettiramiz. Demak, xulosa sifatida bugun olishimiz kerak bo'lgan hodisalar, voqealarni qisqacha eslab o'tamiz. Yusuf alayhissalomga nisbatan bo'lgan vaziyatlarda u zot sabr qildilar, Allohning qadariga iymon keltirdilar va otalari Yusuf alayhissalomning dadalari bo'lmuş Yaqub alayhissalomni o'g'illari kelib Yusufni oborib quduqqa tashab qaytib yolg'on qon bilan uzotni aldagan paytlarida Yaqub alayhissalom haqiqiy o'rnak shaxsiyat ekanligini isbotladilar. Farzandlarining aldayotganligini bildilar va bu ishga o'zlari bir tadbir qila olmasliklarini, lekin Allohning qadari albatta g'olib ekanligini sezganlari uchun fasobrun jamil dedilar. Sabr qilamiz. Eng chiroyli go'zal sabr qilamiz. Wallohu musta'an ala ma tasifun. Sizlar aytayotgan ishlarning, sifatlayotgan voqealarning yomonligidan Allohni o'zigagina yordam so'raladigan zotdir dedilar. Mana bu holatlar, shu vaziyatlar musulmon insonga ibrat bo'lish kerak. Musulmon insonning hayotidagi turli imtihonlar vaziyatlarida biz shu payg'ambarlardan, qadim o'tgan payg'ambarlar qissalaridan o'zimizga ibrat olishimiz kerak. Payg'ambarlarning tutgan tutumini tutishimiz kerak. Payg'ambarlarning aytayotgan gaplariga ergashishimiz kerak bo'ladi. Ular sabr qilishdi. Yusuf alayhissalom quduqqa tushgan paytlarida latunabbi annahum bi amrihim hada va hum la yash'urun dedi. Va ohayna ilayhi, biz Yusufga vahiy nozil qildik. Sen xavotir qilmagin. Senga hozir yordam qo'lini cho'zadigan dunyo sabablari uzilgan bo'lsa-da tushkunlikka tushmagin. Sen quduqqa tushib ketsang ham tushkunlikka tushmagin. Sen choqqa tushib ketsang ham tushkunlikka tushmagin. Har qanday vaziyatda sen
o'zingni mahkam ushlagin. Chunki Alloh senga kelajakda shunday imkoniyatni beradiki, akalaring seni oldingda xijolat qilib qoladi. Buni kelajakda ko'rasan deb xotirjam qilib qo'yibdi Alloh taolo quduqda turgan, quduqqa tashlab yuborilayotgan bolani xotirjam qilib qo'yibdi. Xotirjamlik musulmonlar uchun juda ham muhim narsa. Shu voqealarni yaxshi o'zlashtirgan inson atrofingizdagi bo'layotgan axborot xurujlarida kim nimaga xizmat qilayotganligini ham ajrata oladigan saviyaga erishasiz. Xotirjamlikni buzish uchun harakat qilayotgan odamlarning barchasi shayton alayhi la'naning xizmatidagi odamlar. Chunki tarixda payg'ambarlar hayotlariga e'tibor qaratsangiz, ahli iymon egalarining hayotlariga nazar solsangiz, payg'ambarlar ham, ahli iymonlar ham har qanday vaziyatda xotirjamlikni qo'ldan boy bermaslik asl yo'l ekanligini e'tirof qilishgan. Mana Yusuf alayhissalomning holatlarida ko'rdik. Natija nima bo'ldi? Xotirjamlikning orqasidan Alloh taolo u kishini cho'l hayotidan shahar hayotiga, cho'pon hayotidan podshohning bosh vazirining xonadoni hayotiga olib chiqib qo'ydi. Va Alloh o'zining ishlarida g'olib zotdir deb orqasidan ta'kidlab ham qo'ydi. Bu sizi bizlar uchun ibrat. Yana qaytarib aytamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga o'ta og'ir bo'lgan kunlarda nozil bo'layotgan oyatlarni siyoqini shundan bilishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'sha qaynab turgan issiq o'lkalarda iymon keltirgan odamlarga zulm bo'lib turgan paytidagi bu oyatlar o'sha mu'min musulmonlarning qalblariga malham bo'lgan. Ularni tushkunlikdan olib chiqqan. Ular turgan holat qadimda ham bo'lganligini ibrati sifatida ko'rsatgan. Quduqqa tushib ketgan Yusuf bir oz sabr qilsin. Shaharga borib bosh vazirning uyida makonat olishligini ibrat sifatida olish kerakligini bilishgan sahobalar. Va o'shanga tarixda, hayotda erishgan. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizda manfaatlarini o'zi barchamizga ato qilsin. Xato nuqson kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Tafsirni biz imkon qadar yengilroq, qisqaroq suratda aytib ketyapmiz. Asosan ustozimiz Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning tafsir ixlollaridan foydalanyapmiz. Inshaalloh hozir Yusuf alayhissalomni bugun bir imkoniyat qilib saroyga olib keldik. Endi inshaalloh kelajak suhbatlarimizda saroydan turib hodisaning davomini gaplashamiz. Alloh subhanahu va taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizda, o'qiyotgan ibratli qissalarimizda, Qur'oni Karim oyatlaridagi hodisalardan ibrat olishimizda o'zi tavfiq bersin. O'tgan barcha ahli iymon, ahli ilm zotlarini Alloh taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taoloning yo'lida uning o'zini roziligini topib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zumralariga erishgunga qadar u zotni sunnatlariga, buyruqlariga, ibratlariga amal qilib borishimizga Alloh taolo tavfiq bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.